Bacham. To'rt madat erkak bu. Shuni olib kelgur, uni yechaylik. Hadi. Bu yerda hech narsa yo'q-ku. Dada, bu yerda atverka yo'q. Qanday yo'q? Bilim og'zi ichini ko'rdim, bo'm-bo'sh to'xtatdi. Agar bor topsam, ko'zingga atverka tiqaman, tushundingmi? Yuring ishonmasangiz hech narsa yo'q. Nima bu? Og'zi yo'q-da. Qanday yo'q, ko'rmisan? Ha, yo'qdi, hay. Mana shuncha atverka bor-ku. Bacham, moshin balonni almashtiramiz, tushundingmi? Sayizxonaga yangi bars balon keltirib qo'yganman, zo'ridan. Shuni olib kelgur, almashtiramiz. Dada, bu yerda balon yo'q-ku. Qanday yo'q? Bilmayman, yuring ko'ringiz, yo'q. Ana balon deydi, dada, yo'q-ku. Ana bunimi? Ha? Ko'rmayman-da. Dada, menga qarang. Nima mashina faqat bars balon qo'yasiz? Bars balon bacham, sifati zo'r. Jahon poligonlarida sinovdan o'tgan. Zo'r balon. Qishda ham, yozda ham odam uyaltirib qo'ymaydi. Shuning uchun faqat bars balon qo'yaman bacham. Mana qara, xaladayliga yaqtak suv qo'ygandim. Olib chiq, men ungacha balon qo'yib beraman. Ha, oldi. Duo qildim. Xaladaylik qani? Dada. O xaladaylik yo'q uyda. Astag'firullah. Qanday katta narsa uyda qo'ymaydi? Rostdan dada, ishonmasangiz kelib ko'ring o'zingiz. Nima bacham? Xaladaylik. Katta narsani ko'rmadingmi? Ha, yo'qdi dozani. Qanday yo'q o'yladi? O tug'ilgandan beri shu yerda to'xtatdik. Bu mashindan telefon olib kel. İşi buyurish kerak, izdan o'zim yugurishim kerak buni. Dada, o mashin yo'q. Onangimga turib aqlim, astag'firullah. Endi men senga o'zim bilaman, beray.